Osha assalomu alaykum o'rtoqlar. Hozir sizlarga eng yaxshi narsalarni tavsiya qilamiz. Bunaqangi narx bo'lmagan, bomba narxlarda kanalga obuna bo'lib tursalaring, sizlarga yangilik narsalar chiqarib berib turaveramiz. O'rtoqlar gazini bosamiz. Narxlari ham zo'r. 37.41 narxi ham juda zo'r. 17000 so'mdan atigi. Osha foydalanish kerak bu narsadan. Rasvetkalar juda ko'p. Ko'rishlar ham mumkin. Har xil rasvetkalardan bor. O'rtoqlar hozir eng xadavoy narsa hozir shu bo'lyapti. 17000 so'mdan mang'illatib bosalaring bo'laveradi. Xullas gazini bosaverasizlar. Ko'rishlaring mumkin. Endi mana ularimiz ham xuddi shunaqangi razmer. Mana 37.41 rasvetkalari bor har xildan. Yangicha fason. Bular 27000 so'mdan olishlaring mumkin o'rtoqlar. Narxi bomba, faqat foydalanib qolasizlar. Endi mana onamiz jetskilar bor, padraskoviy. Bularimiz razmerlari 30-35 bo'ladi. 30-35 narxi 21000 so'mdan foydalanamiz o'rtoqlar. Xullas sifati yaxshi. Hozir bozorda eng oldi bo'lib qoldi mana shu narsalar. Ko'rishlaringiz mumkin. Narxlar ham zo'r. 21000 so'm, 27000 so'm, 17000 so'm o'rtoqlar mana. Foydalanasizlar. Tovar ko'p, oxirisi yo'q. Xullas zakaz bersalaring hamma viloyatlarga dastavkalar qilib chiqarib beriladi o'rtoqlar. Hammaga rahmat.